Mana bugungi hasarchilar bugungi. Hacetxanani urib ustaların bari. Havde jibir bir. İnşallah kabul olsun. Bir vaqtlar bir qo'yshiga Cebrail aleyhisselam kelip adam suretinde aytgan ekan. Bir qo'yingni berishni degan ekan bayag'i. İbrahim payg'ambarimizga aytgan. Ya. Sonda aytgan ekan. Subbuhun quddusun Rabbuna Rabbul malaikati ve ruh deb adam etken ekan. Yana içi depti. Endi qo'y berasin degan. Bo'pti beraman depti. Söýtüp yana aytgan ekan. Subbuhun quddusun Rabbuna ve Rabbul malaikati ve ruh depti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah inşallah. Söýtüp berdim depti. Yana aytçı depti. Yana aytgan ekan. Endi barini berasin dep qo'yadi. Adam suretde kelgan goy Cebrail aleyhisselam. Endi u ham sezib turgan goy qolmaydi. Allah Taala sezdirgan goy. Subbuhun quddusun Rabbuna Rabbul malaikati ve ruh. Bär qo'yimni berdim dep 5000 qo'yimni berib olgan ekan. Söýtüp qo'yim özüňe buyursun to. Sonday bo'lgan ekan endi. Bilganimizni aytib qo'yib